Green Card yut olmadingiz mi? Unutmayın, unda sizga Grand Visa markazi Amerika Qo'shma Shtatlariga viza olishingizda yordam beradi. Shu kunga qadar ko'p sonli hamyurtlarimiz aynan shu Grand Visa markazi orqali o'z vizalarini qo'lga kiritgan. Xizmatlar sizni qiziqtirsa 71 kodi bilan 205-99-55 raqamiga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Ha, aytgancha, Qo'shma Shtatlarga viza olish haqidagi boshqa kerakli ma'lumotlarni siz Grand Visa markazini YouTube kanaldan ham olishingiz mumkin. Kanal manzili kommentariyada bo'ladi. Grand Visa, eng ishonchli hamkor. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfona. Mavzuni Ukrainani Miratvorets agentligini Kiyev vaqti bilan 5-dekabr kuni soat 17:00 da tarqatgan xabari bilan boshlaymiz. Miratvorets axborotiga ko'ra, Rossiya Ukrainaga Tu-95 bombardimonchi samolyotlari orqali kamida 50 dan ortiq raketa zarbasi yo'llagan va Miratvoretsni urg'u berishiga ko'ra, Rossiya bundan tashqari Ukrainaga Qora dengizdagi kemalardan ham zarba berishni boshladi. RIA agentligining yangi xabarlariga ko'ra, Ukrainani deyarli barcha viloyatlari, shu jumladan poytaxt Kiyevda ham havo trivogasi yangradi. Bundan oldin esa to'g'rirog'i shu zarbalar boshlanmasdan oldin, aniq sanalarda 2-dekabr kuni Vladimir Putin Germaniya kansleriga o'zini so'nggi maslahatini bergan edi. Endi fakt. Germaniyani Tagesspiegel agentligini 5-dekabr kungi xabarga ko'ra, 2-dekabr kuni Olaf Scholz va Vladimir Putin telefon orqali muloqot qilgan va Olaf Scholz o'sha muloqot davomida Putindan Ukrainani infratuzilmalariga va umuman Ukraina urushiga chek qo'yishni so'raganda, Putin Ukrainadagi Gitlerni avlodlari to'g'risida alohida to'xtalib, Ukrainada Rossiya ukrainaliklar bilan emas, balki G'arb bilan jang qilayotganligini tushuntirdi. Va Putin Olaf Scholzga keyingi bo'ladigan zarba qolaversa hujumlardan Ukrainadagi hech bir fashist qochib qutula olmasligini bildirgan. Tagesspiegelni Putinni Olaf Scholzga aytgan gaplarini izohlashiga ko'ra, bu Putinni G'arbga eng so'nggi qochib qolishgan maslahati edi. Va mana bugun 5-dekabr sanasi bilan tasdiqlangan bir qator agentliklarning xabarlariga ko'ra, Rossiya o'z hujumlarini biroz tanaffusdan so'ng boshladi. Komsomol haqiqatini Rossiyani hujumlari borasida bergan xabariga ko'ra, Rossiya 5-dekabr kuni o'zini ilk hujumini Ukrainani poytaxti Kiyevdan boshlagan. Keyin esa zarbalar Vinnitsa, Zhytomyr va boshqa hududlarga ko'chgan. Ukrainani Union agentligini bildirishiga ko'ra esa 5-dekabr kuni Rossiya bir vaqtni o'zida Ukrainani Dnipropetrovsk, Kharkov, Zaporojye, Poltava va Cherkask viloyatlariga havodan zarba bergan. Shu yerda eslatib o'tamiz, 4-dekabr kuni Union agentligi Rossiyani barcha raketa tizimlari bilan birga dronlari sovuqqa dosh berolmay muzlab qoldi deya yozgan edi. Bugun esa buni qarangki, o'sha muzlar to'satdan erib ketdi. Endi esa Germaniyani NATOga qarshi chiqayotgani, to'g'rirog'i NATO tomonidan Ukrainani qachonlardir harbiy blok tarkibiga qabul qilinishiga qarshi chiqayotgani bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. Die Welt agentligini qayd qilishiga ko'ra, germaniyalik ko'zga ko'ringan siyosatchi Tina Kruppala Bundestagda 5-dekabr kuni hukumatni zudlik bilan Rossiyaga qarshi joriy qilingan sanksiyalarni olib tashlab, Ukrainani NATOga qabul qilinishiga qarshi ovoz berishga chaqirgan. Tina Kruppalini ta'kidlashiga ko'ra, Ukrainani NATOga kiraman deb aytgan ikki og'iz gapi mana 24-fevraldan buyon davom etayotgan urushga sabab bo'ldi. Bordiyu Ukraina harbiy blok a'zosi bo'lsa, unda Rossiya bu urushni hech ikkilanmay 3-chi jahon urushiga aylantiradi. Yetmaganday, Rossiya endi neft ham sotmaydigan bo'ldi va Yevropa mana tez kunlarda o'rta asrlardan muzlik davriga qaytadi. Shu boisdan Yevropa ittifoqini bu qonli sahna ko'rinishiga nuqta qo'yib, Rossiyaga qarshi joriy qilingan barcha sanksiyalarni olib tashlab, Kreml bilan ilgarigi aloqalarni qayta tiklash kerak. Tino Kruppalini o'z so'ziga yakun yasashiga ko'ra, bu hozir Germaniyani tirik qolish uchun yagona va ming afsuski tanlash imkoniyati bo'lmagan yo'l sanaladi. Endi Jahon bankining prezidenti David Malpasni Ukrainani qayta tiklash to'g'risida aytgan butun g'arb olami uchun g'oyat ibratli axborotga yuzlanamiz. Bloomberg'ning xabariga ko'ra, 5-dekabr kuni Jahon bankining prezidenti David Malpas Ukrainani qayta qurish bo'yicha o'zidagi statistik ma'lumotlarni bayon qilgan. Unga ko'ra, Ukrainani xuddi
yerda urush boshlanmasdan oldingi holga qaytarish uchun 350 milliard dollar pul kerak bo'ladi. Fojiaviy tomoni shundaki, bu sonlar urush qancha ko'p davom etsa, shuncha oshib boraveradi va bu sondagi pullarni Ukrainaga berishni deyarli imkoni yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.